Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana, Allahümme la fahme lana illa ma fahamtana, inneke entel alimul hakim, Rabbena zidna ilme. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Xo'p, sizler bilan aynan shu fonetika dersini bir necha bosqichlarda o'rganyapmiz. Ya'ni birinchi hozirgi o'rganayotgan bosqichimiz nazariy ma'lumotlar olish. Biz boshida harflarning ismlarini tanib chiqdik. Keyin umuman harflar tarkibiga kirmagan, balki mana shu harflarni ustiga yoki ostiga qo'yiladigan fathay, kasra, domma belgilari, ov belgilarini o'qilish haqida gaplashdik. Keyin sukun belgisi, u sukun belgisini qabul qilgan ba'zi harflarda o'zgarish hosil bo'lar ekan, ya'ni qalqala harflar. Ular haqida gaplashdik. Undan keyin fatha, kasra, dommaga sherik ravishda xuddi harflarga ustiga qo'yiladigan tashdid belgisi haqida gaplashdik. To'g'rimi? Keyin tanvin haqida, tanvin fatha, tanvin kasra va tanvin domma haqida gaplashdik. So'ng fathani o'rganish mobaynida isti'lo hamda istifola, isti'ala hamda istifola harflar. Isti'ala harflarimiz 7ta, istifola harflarimiz o'sha 7ta harfdan qolgan edi. Mana bu, ya'ni sifatlar mavzusiga biroz kirdik. Ya'ni harfni harflik xususiyatlarini ifoda qilib turadiganlardan bittasi o'sha harfning sifati. Misol uchun aytaylik, qof harfi. Bu qof, tilning orqasidan chiqadi, buni mahrajlar bobida ham gaplashdik. Va aynan qofni yana bitta qo'shimcha sifati, demak, unda nima bor ekan? Isti'lo sifati bor ekan, ya'ni tilning orqasi yuqoriga ko'tarilar ekan. Keyin mahrajlar darsini gaplashdik, mahrajlarni uchga bo'lib gaplashdik. Umumiy arab tilida talaffuz qilinadigan harflar 5 donagina a'zodan: javfdan, halquddan, lisandan, lisan nima edi? Til, shafatan, ya'ni ikkita labdan va xayshum va burun bo'shlig'idan talaffuz qilinadi. Umumiy 28 harfimiz nechta mahrajga ega? 17 ta mahrajga ega deb har bitta mahraj haqida baholi qudrat inshaalloh gaplashdik sizlar bilan. Bugungi o'rganadigan mavzuyimiz ana shu harflarning sifatlari. Odatan o'zi sifatlar harflarni ba'zilarini talaffuz qilib ko'rgandan keyin o'rganilsa yaxshi. Nega? Chunki harflarni talaffuz qilayotganimizda nechog'lik biz sifatga ehtiyojimiz katta ekanligini his qilamiz. Ana endi his qilib turib bu sifatlar mavzusini o'rgangandan keyin boshqacha effekt beradi. Lekin hozir biz bir qator tanishish ma'nosida, chunki biz mahrajlar bobida ham ba'zi harflarning mahrajini aytish mobaynida sifatlarni ham aytib ketdik. Misol uchun qof harfining yonidan chiqadigan undosh qaysi edi? Kaf. O'zbek tilida kaf tilning o'rtasidan k bo'lib chiqadi. Arab tilida bo'lsa tilning orqasidan. Va shu bilan birgalikda buni shidda sifati bor dedik. Ak bo'lib, holatda talaffuz qilinadi va hokazo. Yoki ayn, yoki lam, al. Ali bo'lmas ekan. Al deb biroz ezamiz ekan. An deb biroz ezamiz ekan. Mana shu xususiyatlar, bu al, an deb ezishimiz bu harfning bayniya sifati borligini bildirar ekan. Yana qisman sifatlar haqida gaplashdik. Inshaalloh bugun ana shu ma'lumotlarimizni umumiy qilib jamlangan holatda va yana qo'shimcha ma'lumotlar bilan birgalikda sifatlar mavzusini gaplashamiz. Inshaalloh bugun ana shu o'rganadigan nazariy qoidalarimizni oxirgisi, ya'ni oxirgisi deganimiz endi sekin amaliyotga kirishamiz. Amaliyotga kirish mobaynida yana ba'zi qoidalar, tushunchalar, qo'shimchalar va harflarni tugatgandan so'ng yana hozirgiga o'xshab 10ta darsga yaqin yana bitta qoidalar jamlanmasini endi biz amaliyotga o'tib har bitta harflarga doir so'zlarni o'qib tugatganimizdan keyin endi o'sha o'qilgan so'zlarni bir-biriga ulab o'qishda qanaqa qoidalar bor? Shu haqida ulab o'qish qoidalarini o'rganamiz. Shunaligi, ana undan keyin siz bemalol arabiy matnlarni aynan o'sha sifat, mahroj va o'zining xususiyatlariga e'tibor bergan holatda o'qishga erishasiz. Xo'p, demak, bugungi darsimiz sifatlar mavzusi. Sifat bir narsani boshqa narsadan ajratib turadigan bu tushuncha hisoblanadi. Misol uchun, Ahmadni Mahmuddan ajratib turadigan sifat birining olimligi, ikkinchisining johilligi. Ya'ni johil degani, ya'ni nodonligi. Mana shu olimlik va nodonlik birini ikkinchisidan ajratib turadi. Ikkita harfni birini ikkinchisidan ajratib turadigan narsa ham xuddi shunda. Sifat. Chunki farazan Ahmad ham
Mahmud ham bitta ota-onaning farzandi bo'lishi mümkün. Tushuntiraladimmi? Lekin birini ikkinchisidan afzal qiladigan, ajratib turadigan, e'tiborliroq qiladigan narsa bu o'sha yuqorida aytganimizdek sifat. Xuddiki tilimizning uchi yuqori tishlarimizga tekkilishimizdan 3 tagina tovush hosil bo'ldi. Zal, sa, vo. Bir xil joydan, bir xil uslubdan talaffuz qilyapti. Endi vo undoshi tilning orqasiga ko'tarilish isti'lo sifati bor. Boshqalardan ustunlik jihati. Biroq zal va sa, az, as bir xil uslubda havolarni bir xil uslubda yo'naltiryapman. Biroq bir donagina sifat bilan men buni biri ikkinchisidan quloqingizga boshqacha ohangga yetib boryapti. Mana shu birini ikkinchisidan ajratadigan narsa bu sifat. Yoki bo'lmasa o'zbek tilida ham mavjud. B bilan P. Qani P ni aytayotganingizda labis qanaqa turadi, B ni aytayotganingizda labis qanaqa turadi? Bir xil turadi ikkalasida. Nima uchun P chiqyapti bunisi? Nima uchun narigisi B chiqyapti? Chunki buning sifati boshqa, uning sifati boshqa. Shularga bunda portlovchi sifat bor va jarang sifati bor. P-dachi P-da ham portlovchi bor, lekin unda jarang sifati yo'q. Jarangsiz u. Tushuntira oladimmi? Mana yoki Z va S. Bir xil talaffuz qilinadi. Lekin shu sifatlar har xil bo'lganligidan o'zbek tilida ham ma'no ayro bo'ladi. Ya'ni ma'no ikki xil bo'ladi. Misol uchun dars bor, S bilan. Dars bu jarayon, mana hozir jarayon. O'sha S ning o'rniga o'sha sifatini o'zgartirib, aynan o'sha joydan chiqadigan harfni qo'ysak nima bo'ladi? Darz bo'ladi. Nima degani bu? Darz. Yorug degan. Tushuntira oladimi? Ma'no birgina sifatni u yoqdan bu yoqqa bo'lish bilan ma'no ham nima bo'lar ekan? O'zgarar ekan. Arab tilida ham ta, ya'ni tilning uchi tepa tishlarining orqasiga tekkizishimizdan hosil bo'ladigan shidda sifatigagina ega bo'lgan va ham sifatiga ega bo'lgan harf ta va tilning orqasi yuqoriga ko'tarilishidan, aynan t chiqadigan joydan chiqadi, faqat tilning orqasi yuqoriga ko'tarilganligi, ya'ni isti'lo, itboq, jahr sifatlari mavjud bo'lgan po. Tushuntira oladim? Bir xil joydan chiqadi ikkisi ham, lekin sifatlar bunisida boshqa sifat, bunisida boshqa sifat. Ma'no o'zgardi. Tinun, oddiy t, tinun anjir. Po bilan tinun loy. Tushuntira olyapmanmi? Loy. Mana ma'no qanday qaysi tarafdan qaysi tarafga o'tdi? Vattini va zaytun anjirga qasam, zaytunga qasam. Endi vattini emas, vattini desangiz nima bo'ladi? Ma'no tushunyapsizmi? Ya'ni sifat nimani nimaga o'zgartiradi? Bu mahraj, mahraj ham bor, lekin mana bitta mahrajdan-ku bu. Demak, mahrajning o'zi kifoya emas degan. Balkim sifat ham harfni boshqa harfdan ajratib beradigan eng asosiy aytaylik nuqta hisoblanadi. Eng asosiy belgi, eng asosiy o'rganiladigan, biz o'rganiladigan unsur hisoblanadi. Tushuntira oladimmi? Xo'p, endi harflarning sifatlari. Sifatlar. Aslan sifatlar ikki xil bo'ladi. Biz o'rganamiz ziddi bor sifatlar va ziddi yo'q sifatlar. Nima degan ziddi bor? Ya'ni shunday sifat borki, uning teskari ko'rinishi ham mavjud. Xuddiki portlovchi sirg'aluvchiga o'xshaydi. Portlash sifati bor, sirg'alish sifati bor. Jarang sifat bor, jarangsizlik sifati bor. Mana hozir aytganimizda az jarang, as jarangsiz. O'zbek tilida ham ba jarangli, pa jarangsiz. Mana misol. Demak, ziddi bor sifatlar, ya'ni bir sifatki uning qarshisida ham xuddi uni teskari ko'rinishdagi sifat bor. Tushunarlimi? Demak, sifatlar ikki turga bo'linar ekan. Nima ekan? Ziddi zid plus qo'y, ziddi. Zid deb aytganda mana plus. Ya'ni ziddi bor sifatlar. Va ziddi yo'q sifatlar bor. Mana minus qo'yaman. Ziddi yo'q sifatlar qanaqa? U shunday sifatlarki, mana bir sifat uni teskarichasi ko'rinishi yo'q. Tushunyapsizmi? Qanaqa bo'ladi? U sifat ma'lum bir harfgagina tegishli bo'ladi. Yoki ma'lum bir harflar doirasiga tegishli bo'ladi. Tushunarlimi? Uni teskari ko'rinishi yo'q, mavjud bo'lmaydi. Misol uchun shin tovushining tafashshiylik sifati bor. Nima? Tafashshi shin tovushini talaffuz qilayotganda tovushni og'iz bo'ylab yoyish.
Va bu yoyish faqatgina shin tovushigagina xos. Boshqa tovushni qila olmaysiz. Tushuntira olyapman? Mana shu ziddi yo'qlik belgisi. Yoki bo'lmasa istitola sifati bor. Aynan shu dot undoshini talaffuz qilayotgan vaqtimizda, ya'ni tilning yon boshidan chiqadigan sotning sherigi. Ana shu tovushni dotni istitola sifati bor. Istitola isti'ola emas. Bildingiz isti'ola nima degan? Isti'ola yo'g'on qilish. İstiyatualelik tavuşunu ağız boyla çözüş. Yani arkadan aldığını yapıp çözes. Çözemiz. Bunu inşallah örgenemiz kandeyim oluşunu. Bana bu istiyatualelik ve bu ne kadar çözüş fakat dotge yine khas başka harfte kılan mıyız? Zelde kılarsız mı? Misal. Zey harfide. İki başka harflerde. Yok. Şuyemiz mi? Yani bazı sıfatlar var ziddi mevcut. Bazı sıfatlar var. Ziddi yo'q. O'sha biz ziddi yo'q sifatlarni aynan ana shu harfga kelganda shu harfni falon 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 sifatlari bor. Ziddi mavjud sifatlardan falonlari bor. Lekin faqatgina shu harfga xos boshqa harfda yo'q bo'lgan yana mana sifat bor deb aytib ketamiz. Misol uchun ro harfini takrir sifati bor. Ya'ni takrir nima? Ro harfi talaffuz jarayonida tilning uchi biroz miqdorda tepa tanglayiga tegish kerak. Biroz miqdorda. Ya'ni takrir takrorlanish ma'nosida, ya'ni tilning uchi tegish kerak. Ko'payib ham ketmaslik kerak, ozayib ham yo'qolib ham ketmaslik kerak. Ko'payib ketsa r bo'lib ketadi, u xato. Tushundingizmi? Yo'qolib ketsa, xuddi inglizchadaqa tilni mutlaq bukib olish yuzaga kelib qolib r bo'ladi, bu ham xato. R bo'ladi, bu ham xato. L ozgina miqdorda til ana shu mahrajiga tegish kerak. R mana bu uslubni deyish kerak. Bu uslubni nima der ekan? Takrir deydi. Takrir deydi. Ya'ni bu takrirlik faqat roga xos. Zayda qanaqa takrir qilasiz? Tilingizni uchi tishingiz orqasiga tegib tursin desa, yo'q, bu harfning xususiyatlarida yo'q bu narsa. Demak, mana bu yuqorida gapirgan narsalarim ziddi yo'qlikda mavjud. Ya'ni ziddi yo'qni ostiga kiradi. Bularni aynan o'sha harflar kelganda o'rganamiz. Masalan, ro harfi kelganimizda roning tafxim va tarqiq ko'rinishlari bor. Tushundingizmi? Lekin bu tafxim va tarqiqlik rodan boshqa ham yo'q. Tushundingizmi? Misol qalqala. Bu ham ziddi yo'qlarga misol bo'ladi. Tushunyapsizmi? Ziddi yo'q qalqala, qalqala qilmaydiganlar deb ajratdimmiz. Qalqala harflar. Tamam, bo'ldi, tugadi. O'rgandikmi yoki qalqala bo'lmaydiganlar ham deb? Tushuntiraman, lekin isti'ola istifolani o'rgandik. Tushundingizmi? Qolgani istifola. Nima uchun istifola? Chunki u til ko'tarilmaydi, tamam. Tushuntiraman, mana ziddi bor va ziddi yo'q. Biroq mana bu ziddi yo'qlarni ana shu harflarni o'ziga kelganimiz inshaalloh o'rganamiz ekan. Bugungi mavzuyimiz sizlar bilan aynan sifatlarning ziddi borlari haqida gaplashamiz. Tushundingizmi? Xo'p. Endi o'chiramanda. Sifatlar haqida shu yerda jadval qilib ko'rsatib ketaman. Bismillah. Xo'p, sizlar bilan birinchi ya'ni bu yerda ziddi bor sifatlarimiz o'zi bir qancha, o'shlardan bir chekadan shuni turib ketaman. Xo'p, birinchi sizlar bilan o'rgandikki, ziddi borlardan til orqasi ko'tarilishiga ko'ra. Til orqasi ko'tarilish. Ya'ni tilning orqasi ko'tarilishiga ko'ra, tilning orqasi ko'tarilar yoki ko'tarilmas ekan, to'g'rimi? Mana shunga ko'ra harflarimiz nima bo'ldi? Ikki sifatga ega bo'ldi. Qaysilar? Istola, istifola. Xo'p. Istifola va isti'ola. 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 Tamam. 28 harf bo'linyapti mana ikki xil sifatga. Biz o'rgandik, nechtasi isti'ola edi? 7 tasi. 7 tasi mana bu joyga 7 tasi isti'ola nechta qoldi? 21 ta. 21 tasi nima ekan? Istifola ekan. Endi 7 ta isti'ola harfimizni nima qilamiz? Bir eslab chiqamiz. Qaysilar? Qalqala. Qalqala harflar ta'sir. Ha. Xo.
Fatha bilan bo'lsa nima bo'ldi bular? Yo'g'on bo'ldi. Xo, so, bo, po, vo, qo, g'o. Mana bu harflar nima ekan? Istifola. Qolgan ya'ni mana bulardan mavjud bo'lmaganlar nima ekan? Istifola. Shunaligi? Xo'p. Endi mana shu o'rinda qo'ygan sifatli harflarimiz. Mana bu yerda yozamiz. Talaffuz uslubiga ko'ra. Talaffuz uslubiga ko'ra sifatlarga bo'linadi harflarimiz. Qaysilar? Ular birinchisi shidda, ikkinchisi shidda va uning ziddi nima? Rohova. Rohova. Xo'p, hozircha shuni o'rganib turaylik. Demak, shidda harflari talaffuz uslubiga ko'ra deyishimizda shunday harflar borki, ularni talaffuz qilayotganingda o'sha talaffuzdagi holatingga qarab sifat yuzaga keladi o'shlar. Tushunarlimi? Qanaqa talaffuz qilayotganingda sen, ya'ni qilayotganingdagi til qancha miqdorda mahrajga qattiq suyanadi? Qancha miqdorda mahrajga unaqa suyanmaydi? Shunga ko'ra harf sifat oladi. Shidda harflar. Shidda so'zi arab tilida shiddat, kuch degan ma'noni bildiradi. Ya'ni mana shundan tushunishimiz mumkinki, talaffuz jarayonida tilimiz mahrajga shu qadar qattiq yopishadi. Havo chiqarmaydi. Shunaligi qattiq yopishgandan shu qattiq holatda talaffuz qilinadi. Va mana shu qattiq holatda talaffuz qilinadigan harflar shidda sifatiga ega bo'ladi va buni siz shunday qilib talaffuz qilishga majbursiz. Shunaligi bu shidda undoshini o'zbek tilida portlovchi deydi. Portlovchi. Misol uchun ba. Sukunli holatda qiling. Ab. Mahraj shu darajada lab, ya'ni mahraj, ya'ni talaffuz jarayonimizda biz mahrajga shu darajada yopishganmizki, mahraj havoni chiqarmaydi. Tushunarlimi? Yoki ta harfi. Ta. A? Siz uni T'ga fatha qo'ymaguningizgacha uni ayta olmaysiz. Shu darajada tilingiz tepa tishlaringizni orqasini bosib turibdiki, havo chiqarmaydi. Qachonki havoni qo'yib yuborasiz, keyin tovush bilan bilan chiqadi. Ta. Yoki sukun qiling. At. Havoni qo'yib yubormaydi. Endi buni shidda, mana shu shidda sifat bor uchun havoni tilni olib, shidda sifatini beramiz. At. At. Bo'l. Ha. Tilni olayotgan vaqtimizda tilimizni pastga tishga moyil qilib olmaylik. At bo'lib qoladi unda. Tushunarlimi? Til oldin shunday orqaga olinsin. At. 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 Mas. At. At. Chertib talaffuz qilinadi. Mana bu uslubdagi sifat nima deylar ekan? Shiddat deylar. Ya'ni 28 ta harfimiz yo shidda bo'ladi. Yorohova bo'ladi. Yorohovani hozir gaplashamiz. Yoki o'rtadagi bo'ladi. O'rtadagini hali gapirmadim. Tushunarlimi? Demak, 28 ta harfimizdan 8 tasi o'zida shidda sifati mavjud. O'zida shidda sifatini jamlaydi. Qarang, mana bu joyda biz nima qanaqa sifatlar sanayapmiz? Mana bu joyda qanaqa sifatlar sanayapmiz hozir? Ziddi bor. Ziddi yo'qlardan qolqola sifati ham ziddi yo'q dedik. Tushunarlimi? Qolqola sifatidagi harflarimiz nechta edi? 5 ta. Qaysilar? Qof, to, ba, jim, qof, to, ba, jim, dal. Aynan mana shu 5 ala harf
qalqala, yani ziddi yok sıfatlardan qalqala sıfatı mevcut. Yani qalqala deyip, yani qafını istiyala qalatayım. Yani bu cahiden qafını istiyala qalatayım. Qalqala sıfatı o harflerde mevcut. Şu bilen bir gelikti, o harflerinin hamesi de şidde hem var. Şunlar diye. Çünkü şidde varlığı için mahrac mutlaka yapılıp bağlılardı. Keyin o harflerini kötarıp, tebratıp, telaffuz kılışken mecbur oldu. Ab koyduk. Demek buna okulmaydı. Demek bunu kötarışımız ki. Abi. Kalıp okuyduk. Şunlar diye. O harflerde farazan şidde bulmagandaydı. Kalkala bulmazdı. Tushunarlimi? U harflarda shidda borligi uchun qalqala bo'lib qoldi. Tushunarlimi? Endi bu gapni men hozir to'liq tushuntirib beraman. Demak, 5 ta qalqala harflarimizning hammasi nima ekan? Shidda degan. Ular qaysilar? Qaf, ta, ba, jimda. Qaf. Qaf, ta, to, ba, ba, jim, jim, da, dal. Siz 8'te dödüyüz. 5'te ki bu? 3'te bu. Yani 3'te bu. Ular kaysılar? Hamza. Ular Hamza. Kaf ve ta. Kaf ve ta. Yani saz şüntürdüyüz. Saval buluşum ki nasıl? Bana bu 5'te harfde şidde varlığı için ular kalkala buldu. Nega yana şidde var bulgen Hamza, kaf ve ta'lar ham kalkala emas? Şuna değil mi? Nega bunda? Çünkü bular özde kalkalalik hususiyeti mevcut emas bular. Biz kalkala mavzusunu yapırganız sizlerge kısmen şüntürdüm ki eğer biz bu harflerini kalkala kemesek nima dedim? Başka harfke okşa kalışligi mümkün bu kalan. Saç ab kıldım. Nima bu kalın? Bme pme degen sıfat yüzeye kaldı. Yani başka sıfat bilen şerikdaş yok kaldı. Peki jim ag deb jni qalqala qilmadim. Jni chmi degan shuncha kelib qoldi. Men o'zbek bo'lib gapiraman, ya'ni o'zbekcha fikrlab shu savolni yuzaga keltiraman. Tushunarligi? Demak, buni jim ekanligi tilning o'rtadan chiqishi chiqadigan harf ekanligini bildirish uchun buni tebratishga majbur bo'ldim. Aj qilishga majbur bo'ldim. Ad qilishga majbur bo'ldim. Aqo qilishga majbur bo'ldim. Tushunarligi? Ama mana bu hamza, kaf ve ta'lar nima uchun shidda? Çünkü ular ham yuqoridagi o'xshab mahraj yopilib qoladi. Tushunarlimi? Fakat ularda biz qalqala qilib sukunli holatda talaffuz qilmaymiz. Mana misol uchun qof sukunli holatda aq yo'q, mana tovush chiqmayapti, havo ham chiqmayapti. Mahraj nima bo'lib qoldi? Yopilib qoldi. Endi buni bildirish uchun qalqala sifatini yordamga olib kelib aqo dedim. Ama mana bu kaf ek yapıldı. Bırak bunda kalkalan atkemiyim ben de şiddenin özü bilen havana çıkarıyor ama. Ek. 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 Şunarlıge. Et. Et. Bana bu Hamza. Diyor ki e. Fatha bilen. A. Mas. A. İ. U. Mas. E. İ. U. Kılıp telaffuz kıl. Ve bu harfler kaysalarken? Şidde harfleri mana bu uslubda, ya'ni portlab talaffuz qilishga majbur. Tushunarlimi? Endi shidda harflarini eslab qoladigan bo'lsak, men o'quvchilar, kichkina o'quvchilar bor, zo'r narsa aytishdi ular. Qof, qo, ba, jim, dal. Qut bujad dedik. Qut bujadi. A? Osonroq yodlab olish uchun. Qut bujad ataka deb yodlashmoqdi. Hamza, ta, kaf. Qut bujad ataka deb o'tiladi. Mana shu qut bujad ataka harflari, ya'ni a, kaf, ta, quq, qof, to va bular hammasi nima ekan? Shidda harflar. Aslida ulamolar shidda harflarini osonroq yodingizda saqlab qolish uchun ajida qotin bakat degan so'zni hamma harflarni jamlab shunaqa so'z yuzaga keltirib qo'ygan. Ajida qotin bakat. Tushunarlimi? Ajida qotin bakat harf so'zda qatnashgan hamma harf shidda harflari, biroq osonroq yodlamadan desangiz, shidda harflarining 5 tasi qalqala, 3 tasi ataka. Hamza, kaf va ta. Tushunarlimi? Xo'p. Endi rohova. Bu qanaqa sifat? Rohova xuddi shiddaning mutlaq ziddi.
Raha degan so'z sirg'almoq degan. Ba'zi manbalarda rihva deb ham ishlatiladi. Rihva deb sirg'a arab tilida sirg'alishga nisbatan rihva degan so'z ishlatiladi. Tamam. Endi aynan mana bu harflarning sifatlarida rihva nima deyiladi? Mahrajiga mutlaq shiddatchalik suyanilmaydi. Natijada havo tovush bilan birgalikda chiqishi kuzatiladi. Shunaqa havo tovush bilan tovush chiqish jarayonida havo o'sha tovush bilan birga chiqadi. Ana shu sababli tovushda cho'zilish yuzaga keladi. Mana shu cho'zilishni biz nima deymiz ekan? Havo deymiz ekan. Ha, shiddatning teskarisi. Misol uchun zay. Za demaymiz. Nima deymiz? Za yoki sukun holatda azni cho'zamiz. Qani menga jimni cho'zib bering shunday qilib, cho'za olmaysiz, chunki mahrajga qattiq yopishganlik sababli siz bittada bitta tovush talaffuz qilasiz. Ya'ni bitta paq chiqadi bo'ldi. Aje bo'ldi. Yoki at bo'ldi. Ak bo'ldi. Ammo bundachi az cho'zish yuzaga keladi. Yoki as cho'zish yuzaga keladi. Va hokazo, va hokazo. Yoki halqum harflar. A ah akh aw mana bu harflar nima ekan? Rohova. Chunki nima ekan? Ular sirpanish, ya'ni cho'zilish harfni talaffuz qilayotganda cho'zilish yuzaga keldi. Ha, sukunli holatda o'qiyotganimizda mana shunday qilib o'qishimiz kerak. Tushunarlimi? Xo'p. Endi rohova harflarini e'tibor bergan bo'lsangiz, baland ularga o'sha terib chiqmadim. Nega? Chunki o'rtadagini tushuntirib olgandan keyin yaxshi tushunasiz. Rohova demek mutlaq shidda sifatini teskarisi ekan. Ziddi ekan. Mana bu o'rtadagi nima? O'rtadagi ba'zi harflar mavjud. U harf, ya'ni u harfning sifati na shidda emas. Ya'ni shidda de mutlaq shidda emas. Rohova de mutlaq rohova emas. Balki o'rtada. Arosa. Tushuntira oladimmi? Ha, mana bu rohovani o'zbek tilida sirg'aluvchi deydi. Sirg'aluvchi. Shiddat nima der ekan? Portlovchi. Portlovchi. O'rtadagi harf. Na mutlaq portlaydi. Na mutlaq sirg'aladi. Balki ozgincha, ozginchadan ikkisidan olganligi uchun o'rta harf hisoblanadi. Bu arab tilida bayniya deyiladi. Bayniya. O'zi bayniya so'zining ma'nosi bayna degan arab tilida o'rta degan. Bayna. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ma bayna minbari ma bayna bayti va minbari raddatun min riyatil janna. Uyim va minbarim orasidagi joyda jannat bog'laridan bir bog' bor degan. Shu joyda orasi ma bayna bayti va minbari raddatun bayna minbarida. Tushunyapsizmi? Bayna nima degan ekan? Shu joydagi ma'no o'rta degan. Bayni ham mana shuni olgan. Ya'ni shidda va rohovaning o'rtasidagi sifat bu. Buni fonetik tilda afrikata deydi. Arab tilchilarganmi? Men ham boshda shunday deb o'ylaganmiz. Afrikata. Afrikata degani qorishiq degan. O'zbek tilida. Ya'ni shidda bilan rohovani qorishmas. O'zbek tilida ham bormi shunaqa desiz, bor. Faqat bu sifatda emas, talaffuzda qorishiqlik bor. Ya'ni o'sha sifatni, o'sha harfni arab o'zbek tilida ham, o'zbek til fonetikasi ham uni afrikata deydi. Qaysi u? Ch harfi. Ch, sh bilan jni qorishmasi. Tushunarlimi? O'sha harfni ham sifatda afrikata sifati bor. Endi biz afrikatalikni bu yerda nima deyamiz? Bu yerda sifatlar o'rtasidagi qorishiqlik bor. Bunday harflar 5 don. 8 5 ular qaysilar? Lam, lam, mim, nun, nun, ro, ayn. Lam, mim, nun, ro, ayn. Mana bu harflar nima hisoblanar ekan? Bayniya. Bayniya harflar hisoblanar ekan. Endi qanaqa bayniya? Talaffuzdan yaxshi e'tibor. Shidda harflari bittada talaffuz qilinadi. Sukunli holatda mahraj bittada yopiladi. Ba'zilar qalqala bo'ladi. Aq bo'lmadi, aqo bo'ldi. Tushunarlimi? Ad bo'lmadi, ada bo'ldi. Ammo rohova harflari talaffuz cho'zildi. Az
S Eş Ha? O hakaza. Ama mene bu harfler hani telaffuz yerlerinde mutlak şiddet olup telaffuz kılmıyor. El bu mi? Peki raha gibi el o hem türenmiyor. Ortada. El bu oldu. Azgınç yani rahavadan azraq miqdarında çözülür. Farazan etelim. Mana bu joyga biz tahminan bir narsa chizadigan bo'lsak, qarang. Mana. Aytaylik 1 soniya miqdorida cho'ziladi bu shidda. 2 soniya miqdorida cho'ziladi. Bayniya. 3 soniya miqdorida cho'ziladi bu nima? Rohova. Mana bu uslub nima ekan? Harflarning sifatlari ekan. Mana bu uslubda harflar qarang. Bitta joydan chiqaryapti. Tilimizning uchida. Tilimizning uchi tepa tangla o'zining yuqoridagi tanglalarga tegishdan hosil bo'ladigan harflar. Al, an, al. Uchalasi ham o'sha joydami? Uchalasida nima bor ekan? Bayniya. Va bayniya berishimiz kerak. Alamin mas. Alamin. Ozgina bayniya berish kerak. Tushunalingmi? Rahim mas nima? Rahim. Tushunalingmi? Alhamdu mas. Ba'zi alhamdu deb alhamdu. Eshityapsizmi? Alhamdu nima bo'ladi? Yo'q, nima qilish kerak? Bayniya sifatini berish kerak. Alhamdu. Hamadu deb. Hamadu yo'q. Hamdu. Meni ushlab turish kerak. An'amata. Nima bo'ladi? Yoki an'amta deydi. Qarang. Eshiting. An'amta. Nima u? Qalqalab qolyapti. Yo'q, nima qilish kerak? An'amta. An'amta. Yoki tanvinlar. An. In. Un. Mana bunaqa. Ya'ni an, in, un. Qani nin oxiri. Tushunyapsizmi? Nima u? Qanaqa sifat bor bunda? Bayniya sifat bor. Qani uni sifati? An. Mash anmi? Yo'q, an. Oxirigacha ber harfni sifatini. Harfning qanaqa harf ekanligini tanitib qo'y. Xo'p, endi ayn. Mana bu harfda ham bayniya bor. Shu ayn harfini bayniya sifatini yaxshi e'tibor berganimizda talaffuzi ham osonlashadi buni. Kimlardir ayinni mutlaq shidda qilib a deydi. Tushunalingmi? Yoki a budu ma ta budun deydi. Eshityapsizmi? A budu. Yo'q, nega a shiddami a degan? A ushlab tursak harfimizning xato joyi qaydali bilinadi. Qani bu harfning bayniya sifati? A budu bo'lsa bayniya bo'ladi. Tushunarlimi? Xato harfni noto'g'ri chiqaryapsiz. Harfni noto'g'ri chiqaryapsiz emas. Harfning mahrajini ushlagan bo'lishi mumkin, lekin sifatni bermayotgan bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? A, ha, ham mahrajini ushadi. Bilyapti. A budu demayapti u. A budu deyapti, lekin uni sifati yo'q. A budu ana endi sifatini bersin. Tushunarlimi? A, a deydi, yo'q. A. A. I. U. Mana bu ushlab turish nima ekan? Ha, o'sha harfning bayniya sifati borligidan ekan. Demak, nechta harfimiz qoldi bayniya sifatli harflar? 15. 15 ta. 8 ta. Bu yerda 15 ta harfimiz qoldi. Demak, qolgan 15 ta harfimiz nima hisoblanar ekan? Rohova hisoblanar ekan. Men talaffuz qilaman, sizlar qaysiligini aytasizlar. Av. Rohova. Ha? Az. Ax. Ar. Bayniya. Bayniya. Am. Bayniya. Ak. Ha, talaffuzdan biling. Ak. A. Shidda. A. Bayniya. Ayn bor. A. Bayniya. F. Rohova. Rohova. Nega shidda bo'ladi? Tushunyapsizmi? Endi harakat qo'yib aytaman. J.
Rejim. Şunalıyım mı? Ha? Hey. Rahala. Hey. Hey. Rahala. Ha? Mu. Beyniye. A. Beyniye. Xo'p, endi men bitta so'z o'qiyman. Men aytib turgizgan odamim, har bitta shu so'zdagi har bitta harfni sifatlarini aytadi. Tushunarlimi? An'amta. Turing. Ha, aytoring o'sha joyda. An. A. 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 An. An. Nun. Ben tospam. Ha. Ha? Beyniye. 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 Ha. Ayn. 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 Beyniye. Mim. Mim. Roho. Beyniye. Beyniye. Ta. Ta şedde. Şedde. Şuna alayım? Oturun. Rahim. Etin. Ha. Ro. Ya, otur bir oturayım. Ro. Beyniye. Beyniye. H. Ah. Şidde mi? Ne? Nasıl şidde? Rahava. Rahava. Mim. Beyniye mi? Mim de beyniye. Bis. Ya bismillah. Hmm. Etin. Ha. Ba. Ebe. Şidde. Es. Rahava. Em. Beyniye. Beyniye. El şiddet aynı aynı el aynı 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 rahova rahova tushunarlimi rahova aha aynı de harflar 3 harakat bo'lsa rahova bo'lib qoladi tushunib qoldim yo o'sha 3 harakat bo'lmaydi-da o'zingizda o'zimiz deb qoladimi yo o'sha o'sha o'qiysiz topshirasiz o'sha xatoingizni mana shu yerdagi odam aytadi shuning uchun Şöyle şimdi bir araba oldu okuyup da olmaz. Şimdi ben ameliyatta kullaş meselesi var. Bazılar okuyarken vakitte şiddetin şiddet sıfatı itibar vermeyi okuyun. Şuna değil mi? Ben misal için ötken sıfatı ettim ki tabbet yeder deyken sıfatı. Tabbet kanı tığını şiddetsin. Şuna değil mi? Ha hop şiddet mi kılıyorsun? Tabbet diyor diyorsun farazen. Şimdi şiddet doğru kılıyorsunuz mı? Misal. Yok tıst bu neydi? Tabbet olalım. Tushunarlimi? Mana shu jarayonlar endi amaliyotda tekshiriladi. Tushunarlimi? Xo'p, keyingi sifatimiz. Mana bu ko'r shu oldinglar ham mana bu joyda. Keyingi sifat. Xo'p. Jahar Hams Yaşın Jahar Jahar sözü Arap dilinde özü aşkara degen manını bildirir. Namaz türü ham bor, jahri namaz. Ha aşkara degen manını bildirir. Yani siz harfini telaffuz qilayotgan vaqtingizda un paychalar bilan yani jaranglatib telaffuz qilishingiz kerak har bir harfni. Tushunarlimi? Hams Arap dilinde Şum aralashgan narsani hams deydi. Şum aralashgan. Bazı manbalarda hams deb hamasa fe'lini sirpalash, shirtishtirlash ma'nosini hams deydi. Shularga yana ham qilib, yana ham aytadigan bo'lsak, siz uni paychadan ishtirok etmasdan havo qo'shilib chiqadi o'sha harfda. Tushunarlimi? Ya'ni harf sof holatda tiniq chiqmaydi. Az nima bu? Jahr. As Hava koşulu çıkardı. Hams. Hams. Şunu tıraladın mı? Yani harflerimiz yo cahri boladı, yo hams boladı. Hop. Hams harflerimiz azrak ve şunu tanışması koyanın cahri boladı. Şuna diye o harfler kaysınlar. Hop. Fe. Se. He. Se. He. Şin. Sol, sin, kaf, ve ta.
Asta bitti toshga qolib ketdi. Hamma qolib ketdi. Bitta xo qolib ketdi. Bittimiz bitta kan chiqyapti. O'zga bo'ldi. Qo'ndi. Ha. Fa ha sa qani e'tibor bering. Sukun qilib talaffuz qildi-da. F havo qo'shib chiqadi. Qo'lingizda qo'ysanmilar. F F F A S S Ek Et Mana bu harflar o'zida nima jamlangan ekan? Hams sifatini jamlagan. Osonroq yodlab olish uchun hams sifatli harflarni uchala h ham mavjud. Ya'ni h, h, x. Uchalasi ham mavjud. Ko'ryapsizmi? Ah, ah, ah. Uchalasi ham mavjud. Bu harfda. Ya'ni uchala h'ni ham talaffuz qilayotgan vaqtda nima chiqar ekan? Havo qo'shilib chiqadi. Bundan tashqari, uchala sin ham mavjud. Endi sin deb men bitta o'yin qilib aytayapman. F, S, S. Üçel S yan mavcu. Şunlarıyım mı? Ha, makrajları harika. S, S, tılın üçü pas geçişinin arkası da. F, kayda? Tılın üçü tepe çıkarttı. Tamam. Ben umumi kılvet yapmak ki, üçel H hem mavcu. Üçel S hem mavcu. Neşte kaldı? Törtte kaldı. Törtte kaldı. Kef, T, F, Şin. Şunlarıyım mı? O sonra. Üçel H, üçel S, hem de Kaf bilan ta. Bu uni qayda ko'rishdik bu harflar bilan? Shiddada mana kaf bilan ta. Endi ikkita qol. Fa va shin. Fa, f, sh. Mana bu harflar o'rtasi nima hisoblanar ekan? Hams. Hams harflar hisoblanadi. Xo'p, nechta qoldi? 18 ta harfimiz nima ekan? Ja hisoblanar ekan. Xo'p. Endi bundan tashqari yana arabiyatda yana boshqa sifatlar ham mavjud. Xo'p. Ya'ni ziddi bor sifatlarimiz faqatgina shu kanda isti'ala, isti'lo, istifola, ha? Va shidda, rohova, bayniya. Ikkita bo'ldi. Jahr, hams. Uchta bo'ldi. Demak, mana shu uchta xolos ekanda ziddi bor, ziddi yo'qlar deb o'ylamang. Yana bir necha ziddi bor va ziddi yo'q sifatlarimiz mavjud. Misol uchun arab tilida if izloq va ismot sifatlari mavjud. Izloq va ismot. Yani bu izloq va ismot sifatini nega o'rganmadik? Chunki bu odatdan harflarni talaffuzimizga, harflarni talaffuz qilishga xoslangan sifat emas. Balki bu inshaalloh agar keyinchalik o'rganadigan bo'lsangizlar, arab tilini aniq grammatik jihatni o'rganadigan bo'lsangizlar, sarf ilmiga mavjud. Lekin qisman aytib o'tib ketamizki, arab harflari orasidagi izloq sifati izloq bu ravon degan ravon o'qish degan ma'noni bildiradi. Izloq. Bu izloq sifatli harflar hammasi umumiy qilib o'z asli izloq degani bir nimaning uchi degan. Bir nimaning old tarafi degan. U izloq sifatli harflar talaffuz jarayonida makhrajning old tarafida talaffuz qilinadiganlar izloq sifat bo'ladi. Misol uchun ular asosan lab va til. Qaysi harflar labning oldidan talaffuz qilinsa qaysi harflar tilning uchidan talaffuz qilinsa ularning hammasi nima ekan? Izloq sifatli. Tilning uchidan talaffuz qilinadiganlar lam, ro. Umumiy qilib farro min lub deb ulamolar keltirgan. Farro min lub. Mana bu joyga yozamiz. Farro min lub. Demak, fa qayerdan chiqdi? Labdan. Mim qaydan chiqdi? Kilab. Lab. Ba qaydan chiqdi? Kilab.
Ra, nun, lam qaynatishdi. Tilni uchi tepa tana tegishdan. Tamam, mana shu oltita harf nima ekan? Izloq. Izloq sifati. Qolganlarchi, qolganlari ismot. Orqa undan orqa tarafda talaffuz qilinadigan harflarga ismot sifatli harflar deyiladi. Ha, bundan tashqari itboq sifatli harflarimiz ham mavjud. Ya'ni itboq degani arab tilida yopiliq degan. Ya'ni harflar talaffuz qilinayotgan vaqtida ba'zi harflar itboq sifatiga ham ega. Ibtoq, itboq va infitoh degan ikkita sifatimiz bor. Ya'ni bir-biriga zid sifatlar. Mana xuddi mana bu joyda isti'ala, istifola deb o'rgandik. Bir-biriga zid. Jahl ham bir-biriga zid. Xuddi shunaqa infitoh va itboq ikkita sifat bor. Ya'ni bir-biriga zid bo'lgan. Ular qanaqa? Biz aynan mana shu itboq sifatli harflarni itboq sifatli harflarga endi odatdan joylashtirganmiz. Ya'ni bir qator takrorlaymiz. Hozir sizlarga demak, ziddi bor sifatlar mana bu 3 ta ekanda degan xulosaga kelmaslik uchun, demak 4-tinchisi bor ekan. Ular ismot va izloq. 5-tinchisi bor ekan, ular itboq va infitoh. Shunaligi itboq bilan infitoh sifatlari infitoh ochish degan, itboq yopish degan. Talaffuz jarayonida bu nimaga qaraladi? Tilning aksar qismi tepa tanglay tarafga ko'tariladigan harflar itboq sifatli harflar deyiladi. Bular 4 donagina harf. O, vo, so, bo bo'ldi. Isti'lo. Ha, isti'lo harflarimizdan 4tasi. Sod, sod, dod, to, vo. Mana bu to'rlasi. Nima ekan bu to'rlasi? Itboq sifatli harf. Çünkü telaffuz jarayonimizda biz hali inshaalloh itboq sifatli harflarning talaffuzi ham biroz murakkabroq. Ba'zilar kasrasi yo'g'on deydi, kasrasi yo'g'on emas. Shunaqa, mana bu harflar si bo'ladi deydi, ya'ni kasrasi yo'g'on bo'ladi. Lekin i, i bo'lib, ya'ni ruscha miyak iznaga o'xshab chiqmaydi. Si bo'lmaydi. Balkim tovushning o'zi itboqlashadi, lekin kasr joyida qoladi. Si. Vi. Li. I joyida qoladi. Biroq tovush o'z jarayonida shunaqangi yo'g'on holatda chiqadi. Ya'ni itboq deb jarayonda mahraj tovushning yopadi. Bu inshaalloh shu sod, bod, to, vo harflar ekanini baravariga inshaalloh shu sifatlarni o'rganamiz. Tushunarlimi? Savollar mavjudmi? Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ha, arab tilimizda bir nechta sifatlar bor ekan. Biz harflarni talaffuz qilayotganimizda shu sifatlarga amal qilishimiz shart ekan. Yuqorida darsimning gapini boshlab aytdimki, sifat bir harfni ikkinchi harfdan ajratib turadigan belgi. Siz o'sha harfni mahrajini chiqarib haqqini berarsiz. Lekin aynı shu mahrajdan chiqadigan sherigi bilan ajratib beradigan sifatni ham berishingiz kerak. Tushunarlimi? Va mana bu sifat o'sha harfning haqqi hisoblanadi. To'g'ri o'qishning ham sharti har bitta harfning haqqini berib o'qishlikdir. Tushunarlimi? Demak, mana bu joyda o'zingiz uchun bir imtihon qo'yasiz ham bo'ladi. Sizlarga savol. Qaysi harf o'zida ham isti'ola ham shidda sifatlarini jamlagan? Qalqal. O'zingizga qo'shib ham qo'yaman. Ham qalqalar. Qof, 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 qof. Qof. Yana bor. Qaysi? Qof, qof, qof. Yana? To. To. Mana shu ikkita harf ham o'zida qalqalar, ham isti'ola, ham shidda sifatini jamlaydi. Qaysi harf ham o'zida isti'ola, ham o'zida rohova, ham o'zida hams sifatini jamlaydi? Itboq sifatini ham jamlagan u harf. Ya'ni itboq ham o'zida itboq. Ham isti'ola. Ham rohova, ham hams sifatini jamlaydi. Agar men itboqni olib tashlasam-chi, o'zida rohova, hams, isti'ola sifatini jamlagan harflar qaysi? Isti'ola, hams, rohova jamlagan harf.
Soat yana bordi. Xo. Els, x, mana bu ikkita harf o'zini o'sha yuqorida aytgan sifat jamlaydi. Yana oxirgi savol. Tilning uchi. Tilning uchi. Yuqori tishlarimizning uchiga tegishdan hosil bo'ladigan tilning uchi yuqori tishlarning uchiga tegishdan hosil bo'ladigan harflar orasida qaysi biri ham sifatiga ega? Fa, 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 fa. To'g'rimi? Qaysilar chiqardi o'zini? Fa, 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 ash, el, ha? El. Qaysilari o'zida isti'lo sifatini jamlaydi? El. Xo'p, qaysilari rohova sifatini jamlaydi? As, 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 tushunarlimi? Tushunmoqdinglarmi? Men hozir darsdan keyin sizlarga savollar chiqarib beraman. Uyda ana shu savollarning hammasini o'tirib yechasizlar. Tushunarligi? Menga apel varog'ini olib kelib qo'yib ketasizlar. Ya'ni asosiy vazifa shu. Bu siz uyga borib, bemalol darsingizni ochib olib, daftarlarni ochib olib, bu savollar pishirish uchun siz. Tushunarligi? Uyga ochib olib va bu savol to birinchi darsdan oxirgi darsgacha bo'lgan hamma mavzuni jamlaydi. Hattoki o'zida, ya'ni ma'nosida jamlash degan ma'noni anglatadigan belgi qaysi? Qaysi belgi? Yo'q, sifat ham ochish. Qaysi belgi jamlash degan? Bomma. Bomma. Tushundingizmi? Esladingizmi avvalgi mavzuni? Ha. Qalqalarning qaysi turida qalqalarning qaysi turida so'z oxirida kelish kerak, biroq tashdid bilan tugamaslik kerak? O'rtanchi qalqalar. Qalqalarning o'rtanchi darajasida qalqalar harf so'z oxirida kelish kerak, biroq nima bilan bo'lmasligi kerak? Tashdid bo'lmaslik kerak. Eng kuchsiz qalqalar qanday qalqalar? So'z o'rtasida kelsa. O'rtasi bo'lish kerak. Mana bu savollar boshidan boshlab oxiriga shunaqa savol. Tushunarlimi? Yoki mana bunaqangi savol. Halqum tubidan hosil qilinadigan, halqumdan chiqadigan harflar orasida qaysilarida ham sifati mavjud? Ha. Ha. Hamza yumshadi. Ha, javob to'liq keladi. Hoy. Ha. Ha. Hoy. Ha. Ha. Bu ham sifati. Ha. Hams o'rtacha ha, voy. Qani, voying bormi hams? Ke, ke, ke. Voy. Halqum ha. 3 ta ha. Uchalasi ham mashina. Uchala ha ham halqumdan chiqadi, uchalasi. Tamom, boshqa yo'q. Boshqa. Ah, bo'ldi. Tushunarlimi? Sal ziyrakroq bo'ling. Mana shunaqa savol bo'ldi. Tushunarli, hozirda shundaymi? Xo'p, chiqarib berasizmi? Ha, ochib ber. Mashina qog'ozni chiqargan bor. Bunimi? Yo, endi sizlar uyga borib turib, mana bundoq yana mashq qilinglar. Qaysi harf qo'llarga yushab olsanglar, o'sha harfning sifatini eslanglar. Tushunarlimi? Mana misol uchun qo'llaringizga ro harfi tushdi. Davay sifatini aytinglar. Ro. Bir chekkadan qarang, pak pak pakma, bir chekkadan. Mana shu birinchi mana bu kategoriyani tugatinglar. Ro. Bayni. Mana bundan. Jahl. Jahl. Mana bundan. Istifola. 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 Yana. Tafxim. Tafxim va tarqiq. Tafxim va tarqiq sifati. Nariyoqda tushuntirganim bo'yicha qanaqa edi? Istifola. Ya. Aqlni yo'qsan. Ha-ha. Izloq. Izloq. Tilni 3dan chiqardi. 3dan. Izloq. Va itboqmi, infitohmi? İntifak. İntifak. İntifak sıfatları bir tört de dedim ha. Sot, bot, toza. Bozu. Şunarlayayım mı? Harflerimiz var inşallah. Kolilerden çıkar bir ana. Umumi 28 harfini fotoğrafı yazıp her bir harfinin sıfatlarını yapıp getirdim. Bu endi oson. Cahil inaka. Erkelenip getirdiler. Üçüncü izlenip topuyla. Şu pişirer. Akeler. Meşe vazifelerini kımasıyorlar. Kökke üçer. İkide ders yok. Uzak üçte dersen ki hiç nesi komedini yiyelim.
odam o'rgangan narsasini takror qilish kerak. Bo'lmasa foyda yo'q. Ekin ektingiz, ko'cha tekdingiz, suv qo'ymasangiz, ketaversangiz nima bo'ladi? Foyda nimaga ektingiz unda? Nima kelib o'tirsizlar bunda qaytarmasangiz? Tushunarli tushunarlimi? Kelib o'tirib ketish bilan manfaati yo'q. Qaytarib turish kerak masalan, mavzularni takrorlab turish kerak. Odam shunda o'sadi. Tushunarlimi? Alloh taolo barchamizga xayrli manfaatli barakatli yillar bersin. Bilmaganlarimizni o'rganib, bilganlarimizga amal qiluvchi bandalardan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.